Sen sanki. Canım bek sert oldu. Kıynapam tuyuksuz ağıl günah dep yakıqqa şun ciddiylimin qaldım. Başka günsin tamaq teklif qılay anda yaxşıraq bir paranı şəliyə. İsabatı mən qıvətdim cuma. Əniz alaqlaşıb duraylik. 寂寞让人忙，思念让人慌。多喝一点酒，多吹一些风，能不能解放Bugün imzalar kaldım. Bir kız aça. Bu siz gelsiniz o. Bugün ben işki katım açığını bir su aldım cumu. Aldırıp nereye mağardınız? İşki katım. Vay şu aça şirkette ruhsat sorup harbi portumu yaptım, izlep mağardım. Daha aydurum keçikip kalmayı da şu ciddi menip sizge dikkat kılmaptım ben. Aslım ondayken de Kahraman oğuldasınız da romantik, yok kılışqa hoş bulmay, neme cileçip gettiniz? Hemimiz mena sebebim. Aldıq gün onun bir düşmeni izlep geptik. Ben o balının geplerge şinip gitip cesurunu oradan aşkarlaq koyuptum ben. Şu ansırıp ciddi garip port kullangandım. Cemiyet oynaydığı erler zatmış da. Daim bizni ensirtip hatırcama kılmaydı. Biz ne? Ateş sizin oğuldasın. Oldu, değişmeyli fıkım. Aldırgan bolsanız meni verim. Bir xatarlıkınız dikkat kılın mu? İşlememaydı ateş. İlki şangantıki dostum bağı, onu büyügen garip port küçüp. O emmiyan fıkıdı. Verip şunu izleyme. İzle ala. Aa, olduğu günü onun üstüne uçurtup kaldım. Onu bek ayıran kaldı. O emni şangan kayıtmayma, garip portul türmədəyiz. Polis meni bir afkam, aeroplan keçip kalman yana. Makulaca, haydi köpsünüz de ya. Ay Peri. Siz cesur degen ne yaptınız? Asıl cidden ve onun ademi şundan mı? Haa, kanda. Onun tayirde bir aks bağı. Aa, siz kanakmışsınız. Onu o aksı bırıqtım bıçaq yap kitip, yoqab kitipdike. Cesur izcil onu izlavatıdı. Siz degen a düşmeni qarmağı bək xatarlık adam eken. Cesurundan deyişçe tayırğı bıçaq tıqıb etken şulayke. Hororun yok gecim oğlu bir kız. Jurga ben siz bilen birle harbi portu paray. Neymiş oldu? Hayır, men önce gittim. Siz geç adamsınız. Bugün ciddileşme özel olması bulsa. Baba? Baba? Yok Mikel. Baba?
Oturan. Qarag'anda ular tez kuchib ketgan o'xshaydi. Men opam telefon qilib baqay. Vay. Sizlar men kelgandim. Senin şirketin seyahat doğrulaştırıp diken o esinde yok mu? Ettiğinde şirketin maşina evetipti. Yenideki hizmet işinin apısı mı var? Biz böyle tamak kep olduk. Ha? Xizmat ishim? Qaysi xizmat ishim? İyilikle iş var. İş barının apısı. Biz şu yurttaşkenmiz. Bir yıl hoşal paranlaşıp geldik. Başlığınla pek rahmetçim o. Hey, sen mi kayıtıp geldi adam? Bir oldun dep koysan olmamdı değil mi? Ha, bo'pti. Ha, shu sizlarni bir xush qilib kelgandim. Sizlarimiz qachon qaytib kelasizlarga? Bir haftalık yük takınızda elib elan dedim o. Tamran mı şunda hoşal oynavatıdı. Hey, Tamran, apang bilan gaplashamsa? Mayka? Bir hafta? Ha, bildim. Mana imsi bir shirkat bilan aloqa qilib, san telefon qaytaryapman. Tasma bir. Nima ish yo'qda? Ay, hech yo'q, men bir tezmashtirida ya. Vay. Ha, Chiparajon, men Tilala. Ha, to'g'ri. Tog'am o'rlashtirgan. Naqlamchi kelindan opis bir stilga mirablalaydan bo'ldi. Ha, ma'qul tushundim, Chiparajon. Rahmat sana. Yine qilib bo'laman. Qarag'anda biz tog'am bilan ko'rishib kelsak bo'lmoqda. To'g'ri. Men boshdan boshlab bilman. Hammani o'rlashtirgan. Natijani ko'rsam, xil pishib ketilib qolsa ne tarjayim. Siz meni ko'rib boqqanmi? Ayniyle Akan bilan yılançının qimar maydoni mushaga o'rlashtirilgan qo'y. Ayni chog'da men naq maydonda bordim. Shu chog'da ko'rgan. Ayniyle Akan o'zim yengilgan yerda, ya'ni shuni yengib olaman deb shu qimar sovrinini yana men mushaga o'rlashtirdim. O'xshash mehmonxona, o'xshash yotoq. Oradan 20 yil o'tibdi. Ammo hamma ishlar xuddi tunugun bo'lgandek. Nasıl bundoq endi? Akan yılan çişini 20 yıl izledi. Lekin hiç kim onun nega shunligini bilmaydi. Sen tepib olding. Yana tig'i uni qoyil qilib, o'ttirib chiqishga majbur qilding. Demak, senmi oddiy emas ekansan. Yo'q, men jilanchini topganim bilan uning keyingi bir juft ko'zni meni kuzatayotganini bana büyük yaxshi emasmi? Shu chog'da men sana diqqat qilib, seni surishtirma qilishni boshlagan. Chunki Akannikisini muhim bilib ishlatadiganligini men faraz qilib qo'ygan. Yomon gapimni ozanlamagansiz. Qattiq qo'l, rəhimsiz bo'lish bir bo'ri nisbatan kamchilik hisoblanmaydi. Aynen bo'lishga o'xshatdi. Bizning bu yerda qizlar kamchil. Yiroq dengizdagi bir qiz menga G'arbiy portga kelishni xohlagan qizchalarni tunishtirib turdi. O qiz seni tanıydı ekan. Ro'shan? O seni bek tushundi ekan. Mustama? Qancha tushundi ekan? Seni o'zingdan bekrak tushundi ekan. Masalan?
Məsələn, o senin bir oğlunun bağlılığını senden burun biledik. Ben şu çağda ondan başka da adam tapamam. Şuna, ben Zilalay'ına Gərbi Port'a balanı birlikte ilip ilişki teklif qılam. Keynidin ben Zilalay'ına Akan'a yine de hizmet kılışqa evettim. Bir taraftan haber geldigeç, yani bir taraftan senin Şangang'da payda bulup Akan'a yenideki mühim adamga oynayışını saklaş üçün. Juda uzun bir anlapsa, hammasi men uchunmi? Çoğu daraxtning soyasi salqindash uchun 10 yil burunli uni urug'ini tikish kerak. Qara, oldimda o'tiribsan. Demak, bu bir qil o'yanda men do'ng to'g'ri tikibdiman. To'g'ri tikkaningga ashulashlamsa? Balkim. Mening qo'limda birli davom bor. U bo'lsin sening o'g'ling. Senin qo'lingdan birli qolib qoldi. U bo'lsa-mu, sening Akanga bo'lgan sadoqatliking. Qaysini tanlashing o'zingga bog'liq. Sen acaba qanday tanlayman? Sening qaysini tanlashingni men bilmayman. Faqat mening biladiganim, her qancha rəhimsiz böğrü padişah bo'lsa-mu, o'zining bolasini yemaydi. Tahir aka, ben buna buluşum bilmeptim ha. Maaşına. Men de taqamni taq o'xshash mazmunlarga kelib kelman. Bir kichik bolani urib qilishingni o'ylamabman. Tahirkan, yurtingiz abi nereden? Ben ota-onamning kimligini bilmayman. Ha. Darıltam. Doğru. Bo'ldi. Mening yurtim bayram noyisi. Noy ichida bir daryo bor. Noy ichining har qanday yerda turibmi, tog'ni ko'g'li bo'ldi. Tog'ning cho'qqisini yil bo'yi qarmuz qoplab turdi. Daryoning suvi osh tog'dan kelgan. Necha majillar bo'lganda daryoning yuqori to'ban yaqinida 10 necha noy bozori bor. Ko'pchilik avlod mush daryoga tayinib turmush kechirib, daryo yoqilab yaterib, chorva beqib, shahar qurib kelgan. Sen zaten neyim demekçi? Ben okumagan adam toza düşünemedim. Eğer mush tog' o'rilib ketsa yoki ozroq midirlab ketsa, daryo iqimining yo'nalishi o'zgarib ketishi mumkin. Hattoki bu nohiya bozorlarimi mavjud bo'lmasligi mumkin. To'g'rimi? Hakikaten şundan. Bilemse, G'arbiy portda qanchalik qerinishimiz mangtayinib jinni boqdi. Qanchalagan oilalarning tamiqi ustiga chiroyli tizilyotdi. Bu mening yiqilib qolmaganligim uchun. Ham yiqilsam bo'lmaydi. Sening bu yishingda ko'zingga ko'rindigini jamiyatning jahondachiligi, mardonligi, hissiyoti. Ammo mening ko'zim ko'rdigini bo'lsa, butunlay mas'uliyat.
qog'ozlar maslay çay demlab kiray. To'g'ri emas. Ben o'g'lim deb kangaga asilik qilsam, bu to'g'ri bo'lamda? Agar uning yordam bo'lmagan bo'lsa, men hozirgi ishda jiratdan kichiklik chekdim. Shangon kim meni Toyirka deb chaqiradi? Agar Akang bo'lmagan bo'lsa, G'arbiy portda meni hech kim Tog'aka deb chaqirmagan bo'ladi. Bugungi kelishimda men rostla uni tayandim. Lekin bu tog'ni o'rib etmoqchi bo'lganim u. Seningcha sen yana qancha yiroqqa bora olasan? Sizlarning ish bugungidek oldi kelib qolmanglar. Sana mushundoq alohida yaqin qarinishing bormi? Rostla birisi bor. Lekin uzoq qo'lda ko'rishmaydi. Sen rastlı bir erbabga aylanganda onun bilan bo'lgan munosabatinglarda o'zgarish bo'ladi. Agar sen uning yordamlashib biror ishni vujudga chiqargan chig'ingda yo sen o'zgarsan yo u o'zgardi. Ba'zi odamlarning peshonasiga jafoni tang tortib rohatda ayrilish kutilgan bo'ladi. Meni boshdan ashib qolmadimi? Sen mening qusimdaysan. Xotirjam bo'l. Shanganda men uning chiqilmayman. Xuddi umi G'arbiy portman chiqilmagan o'xshash. Gerçi uning kuchi mendan cho'ng bo'lsa-mu, lekin biz uningdan cho'ng bir shaxmat taqsir urug. U ot bo'lsa, men kichik peshka. Gerçi u yiroq sekriyalsimi, uning bir butun modeltamaydigan vaqtlarim bor. Mening sur'atim osti bo'lgan bilan qarshi tarafning boshsizligiga chidaversamlar, u mening raqibim bo'lolmasligim mumkin. To'xta. Shaxmatlarni men toza tushunib ketmayman. Boshsizlik degan nima? Sen zannib qilmoqchi. Jiroq deysiz. Davrmaya qo'lim kelish kerak. Ben endi tushundim. Sen G'arbiy portda, bu Shanganda chiqqanlar bir-biringlar chaqalanmaysizlar. Shunlar sizlar jang maydonini yana bir shahar bekitibsizlar. Bu bo'lsin jiroqdamiz. Sizlar talashmoqchi bo'lgan lo'nqa davrmaya ko'ray. To'g'ri dedimmi? Bahsedenden eğer bu son bir aramızda yine sen alalım. Ada Görmeye bunun dolpanı işte adet yapmanın ki bunun kendi kanlarını bulmak. Sen bunu erişmek istiyorsan bunu da sonra bakalım. bu ne bilmem. Doğru lazım benim yanımda. Onun yardımcısı şirkete kaydedip edilişini sağladı. Doğru. Ve eğer onu datsız verdi vergen.
Mening barligimni yerim u. Lekin uni bilmaydigini bu gapning oxiri. Onun barligini yerim bilmiyor. Onun puli mağın tayinip etkesmana kiriştim diyeyim. Eynili o ömürlük kılman digendim o. Ben yolunu bu sahaya ekirip olan. İnsanlar daim başlarına yaxşılıkını unutup kalmayın. Ama başlarının özü kalan yaxşılıkını unutup kaldı. Nima? To'liqmisini izlab keldimi? Ha. Endi qiziqish ochildimi? Mayli qaysinglar, davomiyat qilishinglar. Agar jiratdan o'zlashni ko'rsanglar, men qayerdan so'rab boqaman. Oy. Qanda Jirak dengizlik sening mevsing bordi. Kira. Sido? Zlale? Kira. Köleşmeyi uzak tuttu. Çiçeğim yapmışsın. Ben içinde serumdan yükseğen çok çıkarım. Ben çayda geldim. Variskamdan çayı tükeptik. Çay demlep çıktım. Ha. Hazır variskamdan çay içten vaqt emas. İçmeydi hazır. Jara oturmiz. Balanın dadısıma abay birlikte yaxtanlar köygendim. Şundan qamlışmısılar. Taqam onun xil amraqtaq qildi. Hamda yaxshi paranglasa, bir ayda kishilar aeroportda yaxshi turmush kechirsanlar bilamasmi? Kim bildi deydi. Qandaq? U faqat balamdan dadisi, Yamina erim emas. Ham onun ko'nglida birisi bor. Qarasam o kankaga bek sodiqga. Ularning parangni qanday bo'ldi ekan? Şonlaşıqkanda. Nima şonlaşqa? Ha. Sen ansirma. Balan işlem bo'lmaydi. Balan? Qana deysa? Ha, men endi tushundim. Sen tayyorni apkildanligini anglabla, variskam opam bilan balani elib, sayohatga chiqish o'rinlashtirgan. Yana kelib, mening ruxsatimsiz qaytib kelish bo'lmaydi deb to'plagandi. Aslida sizning o'g'ling orqali tayyorni qayil qilaman deb chort soqib tikanda. Ha shu emasmi mening farzimga o'xshash chiqdi. Amdilikda ularning parangining ko'ngligidek chiqishidan tilashdan boshqa amolim yo'q. Hamda dada bola ikkisining boldiroq jam bo'lishini umid qilma. Xotirjam bilan ular yana shundoq sho'xoram o'ynadi. To'xta, men opam to'firib boqay. Apa, yaxshi o'ynayapsizlar? Ha, biz bek yaxshi o'ynayapmiz qizim. Bu yana mazasi bek chiroyli ekan. Bog'larni dengizlarni ko'rib o'rgan emasmi? Nima bek chehrasidan tortib olamiz. Tatqarasini nima avat beray opa. Mezlalar bilan bildim. Seni paranglarni qilib sotib furishimdi. Ha, oshindami? Bu zilalaning bosi bek olmoqqa qizim. Bu zilalaning opasiga bek havas qilib ketdim men. Kundum navrisini o'yintid ekan, boqid ekan. Nim degan yaxshi. Menga qachon kelar ekan bu kunlar? Vay, signal yaxshi emas qo'y. Yey, bosh qapa. Vay. Qara, ular yana shunday xo'shal xo'ram o'ynadi. Endi xotirjam bo'ldim. Lekin o'g'limni jab seg'indim. Variskam tilfuribdi-ku. Bular parangish bo'lgan o'xshamamdi. Vay Variska? Bar. Ulardan mening ruxsatimsiz hech kim shirkatdan bir qadam ayrilmas. Ha? Bu Qo'yishib kelsa ularniki. Sho'pirga deb qo'ying. Meni uqtirishimni topshirishdan burun ular hayot qildiraversin. Sizning opingiz xalqa vaqtida kelsin. Vay, kim o? Ne desem? men Hipar. Siz tayyormi? Soat nima bo'ldi? Tayyor aka, nima bo'ldi?
İkinglar bildim hozir. Kirishing. Telefon koyuverdi o. Bu... Çatak çıktı. Cüre mi? Voy. Qanda? Jiroq dengizlik sening mayosing bormidi? Seningcha Darlitamning temidan qochib chiqqan bir kichik o'g'an bola birinchi oqshim nari yotadigan-da. Ha? Qani anglab boqay. Egiz binolarga qarsam, hamma uylarning chiroqlari chaqnab turdi. Lekin bir mushuk meni uyam emas. Men qanday qilaman? Qo'rqish, ichinish, azoblanish yoki og'rinish? Yo'q. Bularning hech qaysi masala hal qilolmaydi. O'tishim ko'rikdan ustib turib, mig' mashinalarga rengarang chiroqlar qarg'inimda hamma narsalar menga shunda yangilik tuyuldi. Tuyuqsizlik mening uyam yo'q emas. Butkul shaharning mening uyam ekanligini his qildim. Butkul jiroqdingiz mening bog'cham. Bularni o'ylab, qaqaqlab kuldim. Naqsh etdim, usul o'yindim. Yo'ldan o'tganlarmi men qarab kulishib ketdi. Hatta ba'zilari men uchun chavokni chaldi. Yana ba'zilari men bilan birga o'ynadi. Xuddi butkul shahar meni qarshilayotgandek. Qizim, nima uchun qo'shib ketding? Chunki u chaqda mening hech narsam yo'qdi. Ayrilib qolgandek narsam yo'qdi. Shunlashqa bir kapan taboqni yeb olsam, yavog'inim qoladi. Bir kecha ortiq yashasam, yashvog'inim qoladi. Bir naqshni ortiq bilib olsam, birdan qo'shal bo'lib olsam, hammasi menga foyda. Shundamiki? Kichiklik turib shuncha ish huquqiga rostli qoyil bo'ldim. Lekin sen qo'rqmadingmi? Nima degan bilan kichiklik turib ko'chada qolgan tursan? Nimadan qo'rqaman? Jiqqo. Masalan, qorong'udan, eski odamlardan, olvosdadan degandek. Qo'rqqan. Lekin qo'rqmas oldum. Chunki men qo'rqinishni yodigan yaxshi bir usul deb oldim. Ha? Onay? Qo'rqinishni yengishni eng yaxshi usuli qo'rqinishni uzgayanish. Asta-asta xalqning qalbidagi qorong'u kechiga, xalqning qalbidagi eski odamga xalq qo'rqmaydigan almasni o'zgardi. Qaltis. Rastlı qaltis. Taraylı enim yigitlarni azimtgan o. Şuna sen ne demekçi? Mening demakchi o'g'lim, Jiroq dengiz degan mening uyam. Sizlarning talash-tartib qilgan uyinchiqlar emas. Aslida men senden kangani tanlamsan yoki o'g'limmi deb sormoq istedim. Sen o'ylamagan yerdan 3-chi xil javobni berdin. Ya'ni Jiroq dengiz. Sen xatolashding. Mencha hamma gittirma. Hozirning o'zi telefon qil, o'g'lim qaytib kelsin. Sen sel hayacanlanib qoldingmi qandaq hayajoningni? Bo'lya, o'g'lim qaytib kelgandan keyin sen biz bilan Shangang tamoshda borsa, andesin qo'ydim. Hep sınırlık iş oldu de. Eğer müştak kılman desem. Oldu.
Muhtar, ulağı dep koyun. Meni Rustumsiz hiç kim şirketten bir kadem nere olmasın. Koyuşup kısa olamık ya. Şoförü dep koyun. Meni uftuşum tapşırılıştım burun. Ulan hayat kızdırıversin. Sizin aklınız halga vakti dikesin. Ben, İmam, ne desem? Ben İkbar. Siz tayırma. Zat neymiş oldu? Tayrıkka neymiş oldu? İşte atıldı mı? Kırışa. Hayır, siz çıkmakçı. Kayraka, İş var diyorsan mı? ahbaplık qilma. Bugun siz bu binodan chiqib bo'lmaysiz. Kayraka, o'zingizni bismillah. Tomonimizni o'ylashib qo'ying. Tahirinem. Kolondaki muş kiçikkin bıçak mal tehdit bularlar ama. Sen beni pek oddi cağlap kaldın mı kanda? Bileme. Bu küçük bir bıçaksın korktanmaydı. Dikken. Bunu korktalaydıgan da. Bu nimdigine? Bileme. Sen benim oğlumu koyup vermeysen. Aks üçün texim çoğunqırıya göçürüp koysa. Benim oğlumun erkin bildiği adam tutmaklaşı gerek. Senin ornan olaq buyruk çırdıgan. Qarğanım iş varken de. Ben bunu azap kortup koysamdan buldu. Sana kelsek, hazır erken kalmadı. Karaganda ne rastlı kıyırıptı mı? Sizler yaşlar tenkilenme gidek mi? Akıllık gelse. Bunda set oldu ya Tarık'a. Bunları de balam ne kepasın? Sıralar berip şu bakma. Jobotif varısın ağzını. Jobala. Kollarını bağlattım. Bana. Baba. İş bakan kız. Ben de sınav arkalığı aldım. Oğlum trep tutma kıla. Ma'qul. Tavakkam izoh yetkazimsan bo'ldi. Bola. Bolalarni ilib qayt bo'ldi ketinglar. Qancha yiroq shuncha yaxshi. Qo'shig'iz necha? Hozirla opam bilan sizlarni opsamni bolasini qayt bo'lib olib kelinglar. Bu Shizon kechiring ularni yuttirib qo'ydik. Nima? Jutib qo'ydinglar menga gapimni.